Prezidentimizning respublikada o'simliklar karantini va himoyasi tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida agrokimyoviy tahlil markazlari zimmasiga ham katta mas'uliyat yuklangan. Xususan, o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi inspektorlari bilan birga mavjud paxta va g'alla maydonlarida agrokimyoviy tahlillarni o'tkazish shular jumlasidandir. Namangan viloyatidan tayyorlangan lavha ana shu haqda. Namangan viloyati agrokimyoviy tahlil markazining asosiy vazifasi tumanlardagi klaster fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarining yer maydonlaridan tuproq namunalarini olib, laboratoriya tahlilidan o'tkazilgandan so'ng ularga agrokimyoviy xaritanomalar tuzish ishlarini amalga oshirishdan iborat. Masalan, bitta fermer xo'jaligining turli kartalari mavjud bo'lib, ulardagi yer strukturasi turlicha bo'ladi. Shuning uchun har xil kartalardan olingan tuproq namunalari chuqur tahlil qilinadi. Bunda tuproq va qishloq xo'jalik mahsulotlari tarkibidagi pestitsid, nitrat va og'ir metall tuzlari qoldiqlarini dala sharoitida radiologik, toksikologik tahlillardan o'tkazish ishlari amalga oshiriladi va uning natijasiga ko'ra qaysi kartalarga qanday mineral o'g'itlar qay miqdorda solinishi bo'yicha xaritanomalar tuzib beriladi. Viloyatimizda suvga hamda shamol eroziyasiga yerlar bizda Pop, Chust, Yangiqo'rg'on, Kosonsoy yerlari hisoblanadi. Shuning uchun biz har doim yerlari meliorativ hamda mahalliy o'g'itlar bilan to'yintirib borsak, hosildorlik oshadi hamda unumdorligini saqlab qola olamiz. Namangan viloyat agrokimyoviy tahlil markazi tomonidan o'tgan yili Pop, Mingbuloq tumanlaridagi g'allachilik va paxtachilik yo'nalishlaridagi klaster korxonalari hamda fermer xo'jaliklari bilan 30,050 gektar 613 million so'mlik shartnoma tuzilib, yerdan foydalanuvchilarga agrokimyoviy xaritanomalar tuzib berildi. Shuningdek, meva sabzavchilik ixtisoslashgan klaster va fermer xo'jaliklari aholi xonadonlariga ham ana shunday xizmatlar ko'rsatildi. Tuproq tahlillarini olamiz. Bular natijasida biz ekin turlaridan kelib chiqqan holda o'g'itlarni qo'llash me'yorlarini aniqlaymiz. Yerlarning balmanitiga bog'liq holda hamda rejalashtirilgan hosil miqdoriga hisoblanib, o'g'itlar me'yorlarini qo'llaymiz. Bundan bizning maqsadimiz nima? Biz ekinlardan yuqori va sifatli hosil olishimiz kerak hamda tan narxini pasaytirishni maqsad qilganmiz. Shuning uchun bulardan tuproq tahlillarini olib, tuproqni chirindi, azot, fosfor, kaliy miqdorlarini aniqlaymiz. Natijasida yuqori sifatli hosil olamiz. Agrokimyoviy tahlillar eng avvalo mavjud ekin maydonlaridan samarali foydalanish, mineral o'g'itlarni to'g'ri ishlatgan holda hosildorlikni ko'paytirish, qolaversa, viloyat ekspert salohiyatini oshirish imkonini beradi.